Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. 15 kilovatlik ochiq sistemaga tushadigan kotelimizni Sirdaryo viloyatiga доставка qilib berganmiz. Bu kotelimiz 5 xona, 6 xona uylarda bemalol isib beriladi. O'zimizni mahalliy angren ko'mirlarni ham yoqaveradi. Bu kotelimiz narxi 7 millionga 100 gacha доставка qilib beramiz. Bu kotelni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Kimga shunaqa aqlli kotellar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Men yangi blogerman, yoshim 13 ta. Meni qo'llab-quvvatlab tursalaring, shunaqa aqlli kerakli videolarni qo'yishga davom etaman. Kanalimga obuna bo'lib, like, kommentni to'xtatmay bosib turinglar, akalar. Xizmat.